Farg'ona viloyati Quva tumani Xonobodda aka-ukalar. 6 ta chempion yoqsiz semirgan buqalarimiz aka-ukalar oldik mana. Yana kimda shunaqa buqalar bo'lsa olaveramiz. Yoqsiz jaylar buqalar aka-ukalar. Olaveramiz. Kimda shunaqa buqalar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar aka-ukalar mana. Buqalar mana. Kimda shunaqa xizmat buqalar nimalar bo'lsa olaveramiz aka-ukalar. Mana. Ekran 2 martadan layklar gumillatib yuborasizlar aka-ukalar. Sizlar uchun mehnatdamiz. Mana aka-ukalar. Mana. Mana aka-ukalar. Ekran 2 marta layklar bosib nima qilib berasiz. 2026 niyat qilganlar hammasiga nasib qilsin aka-ukalar. Pastroqni tugmachalab obuna layklar bosib turinglar mana aka-ukalar. 65 ming so'mdan tarozi olindi. Xudo xolasa videolar qo'yib boraveramiz. Olib chiqib nima qilishlarni layklar bosib поддержка tursalar bo'ldi aka-ukalar. Mana. Layklar bosib поддержка turaverasizlar. Layklar bosib поддержка turing aka-ukalar, sizlar uchun mehnatdamiz. Ketdik.